turfa olamning hozirgi videoroligi kashf qilingandan buyon hammaning eng sevimli ichimliklaridan biri Coca-Cola haqidadir. Coca-Cola o'ylab topilgandan keyin u insoniyat uchun chinakam yangilik bo'ldi. Hatto hozirgi kunda ham hech bir kompaniya ushbu ichimlikni o'zini qaytara olgani yo'q. Aniqrog'i ishlab chiqara olmadi. Coca-Cola har kimga har xil ta'sir qiladi, ammo uni hamma sevib ichadi. Bu yangilik emas. Mazkur ichimlikni siz bilmagan boshqa bir xususiyatlari ham bo'lib, ular siz uchun foydali bo'lishi ham mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarida yo'l patrul politsiyachilarining mashinasida doim Coca-Cola bo'ladi. Ular yo'ldagi qon izlarini yo'qotish uchun ushbu ichimlikni ko'p yillardan buyon ishlatishadi. Coca-Cola yemiruvchilik xususiyatiga ham ega bo'lib, uni tarelkaga soling va keyin unga mol go'shtidan bo'lgan steykni solib 2 kun qo'ying. 2 kundan keyin ishonchimiz komilki, siz go'shtni topa olmaysiz. Vanna yoki boshqa yuvinishga mo'ljallangan rakovinalardagi katta dog' va zanglarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu yerga qo'lani soling va kamida 2 soat tegmang. Undan keyin yuvib tekshiring. Dog' yo'qolganiga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Avtomobil bamperidagi zangni va batareyalardagi zanglarni yo'qotishda ham aynan Coca-Cola'dan bemalol foydalanishingiz mumkin. Faqat oldin u bilan yaxshilab namlab, keyin yuvishni unutmang. Kiyimlardagi ketmas dog'larni yo'qotish uchun ularni 200 gradus suvda qaynatish shart emas. Xuddi shu joyga qo'lni solib, 1 soatdan keyin yuvishni boshlaysiz va kiyimlaringiz har xil dog'lardan xalos bo'ladi. Endi oxirgi xususiyat. Amerika Qo'shma Shtatlarida eng katta yuk avtomobillarining motorlarini ham aynan Coca-Cola yordamida yuvishadi.